Azamat, qara, вообще egrida bu. Usta bobo, lekin buni biz qilmaganmiz. Biza termaganmi? To'g'ri-da. Usta bobo, обед ga makaron yeysizmi yoki obdobcha ichasizmi? E? O'g'loy, sanmi? I, Turob aka, sizmi? Man ha. Mani kutmasdan shu xonadonga kelin bo'libsan-da. Ha, menga tek. O'zim seni boy qilaman deb. Mardikorligingizni qilib yuribsizmi? Qanaqa mardikor, e? Prorabni kattasi bo'lganman, e? Qo'limga 400 ta odam ishlaydi, e? Qanchadan qancha man mashinalarim bor, qanchadan qancha uchastkalarim bor. E? Yomon katta boyligim bor. Mana ana tegmading, ana o'zing o'zing qilding ana. O'sha paytlar mani bir tinga ilmasdan mani mensimagan eding. Ko'rdingmi, qanday kuchayib ketdim. Usta bobo, ey usta bobo. Yangam telefon qilyapti. Nimaga, nimaga tinchlikmi? Uyingizga majburiy ijodan kelib, televizor, холодильник nima bo'lsa, O'g'loy. Bankdan ham qidirib kelgan. 600 million kredit olgan edingiz-ku. Shular qidirib kelibdi sizni. Hazil, hazil, ha? Usta bobo, gap kelganini aytib olay, mandan ham 1 million qarzingiz bor edi, bering shuni. Iflos ekan. Ha, boyvachcha, kim bu? Bumi? Bu Qavmbek bu. Mana shu yerga qo'yasizda. Azamat, bir pil qilling hammasini. Çiğ, çiğ, dur, dur,